Agar bardoshingiz yetsa, ushbu videoni ko'ring. Iltimos xalqim, shu ikkita o'g'limni xizmatini qilib kelajagini ko'ray, erimni roziliklarini olay, xizmatlarini qilay. Aziz saxovatpeshalar, aziz oxiratga umidvorlar. Bu opamiz 10 yil mana shu dard bilan aziyat chekdi. Lekin birortasiga chinoqni ko'rsatmadi. O'zi haqiqiy haqdor. Uyi yo'q. Ular Navoiydan havo almashtirish uchun Toshkent viloyati Chirchiqqa ko'chib kelishdi. Lekin uyi yo'q. 4 yildan oshiq musulxonada yashashdi. Eri xotin, ikkita yosh o'g'illari bilan. Eri musulxonadan yig'indi. Hozir temir tersak sotib 3 dan qilib arendaga joy ishlatib amallab yuribdi. Orada bir holatini ko'rib olib chiqaman desam, turmush o'rtog'i ko'nmadi. Yo'q. Shu paytgacha o'zim eplab kelyapman-ku, yana eplayman deb. Ko'ryapsizmi? Oxiratda o'ylagan odam. Bizdan ham og'irlar bordir deb. O'zi og'ir. Lekin vaholanki uyda mashinalari, qo'sha-qo'sha agorotlari bo'lib turib ham, uydan bitta bemor chiqsa, menga har tomonlama yozib tinch qo'yishmaydi. Yemonlar sotaylik deyishmaydi. Mana haqdor. Hozir amallab akasi ham, opamiz akasi ham yordam berib, turmush o'rtoq ishlab, amallab bir domda olgan, domiga ham borib keldim. Kichkina burilish, uglovoy joyi bir xona. Uyda ahvoli mana videoda ko'rib turibsizlar. Bizga uy-puyga yordam kerak emas. Mana shu tuzalib qolsam mana shu kasalligimdan, erimni xizmatini qilsam yana, farzandlarimni baxtiga omonlik ko'rsam deyapti. Keling aziz vatandoshim. Qo'lingizdan kelguncha mana shu opamizni yashab qolishida, shu oyoqlari bitishida yordam bering. Bizga hozirda 30 ming dollar. Hindiston bilan gaplashganmiz, etap-etap davolaymiz degan. Ona ketish uchun yordam beringlar. Iltimos xalqim, tuzalib ketishimga yordam beringlar. Erimni shu ikkita o'g'limni xizmatini qilay, mana orzu havasini ko'ray, erimni roziliklarini olay. Mashinniklar ko'payib ketgan, bu miskinmi, yetdimi farqi yo'q. Ular haromdan luqma yeb o'rganib qolishgan. Shunga meni ehson videomda oxirgacha ko'rmasdan kartalarga pul solmang. Kartalardagi ism familiyani ham og'zaki aytib o'taman. Kartalarimizning hammasi Hamkor bank. Birinchi bemor opamizning o'zining ism familiyalari. Nazarova Gulbahra. Turmush o'rtoqlarining ism familiyasi Rahimov Nurali. Yaqinlari Gapparova Naima hamda Hamidova Dildora. Mana shu ism familiyalar kartalarda. Videomizni Telegram, Instagram, Facebook, YouTube qayerdan ko'rsangiz ham mana shu ism familiyalar chiqmasa kartalarga pul qo'shmanglar. Endi ko'ryapsizlar, 30 ming dollar bu kartalar bilan hal qilib bo'lmaydi. Hamma kartalarga harakat qilasiz. Mabodo tushira olmasangiz, limitga tushgan, kechasi 12:00 dan keyin yana o'z hissangiz qo'shsangiz bo'ladi. Hozir biz Zangata ziyoratgohiga chaqirganmiz, har doimgidek joyga. Telefon nomeri qo'yib qo'yapman shaxsan o'zimnikini. Iltimos, boshqa vajlar bilan bezovta qilmanglar. Hozir murojaat qabul qilmayapmiz. Keyin qizil bosib qo'ysam, bu odam kibr ekan deb menga yomon so'z yozmanglar. Iltimos, men naqd bermoqchi bo'lganlar telefon qilganda olishlik uchun ajdinaga tushib kelasiz. Iltimos, yalinasiz, foydasi yo'q, imkoniyatim yo'q, oddiy qulman deganimcha bo'lmasa yig'layapsizlar. Majbur o'chirib blokka tiqyapman. Yana telefon qilib bezovta qilmanglar, bor imkonim yo'q hozir. Blokka tiqqanman, kibr deb o'ylaysizlarmi? Qalbimda Alloh bilsa bo'ldi. Naqd pul bermoqchi bo'lganlar Zangataga kelaman desanglar, Zangatada mana shu bemorni o'ziga berib ketaverasizlar. Yo'q, meni ishxonamdan kelib olib ketsin desanglar, mana Mohira singlimiz shu nomerga telefon qilsanglar bog'lab beraman, borib olib keladi. O'zim bu yerda turmayman, chunki o'zim qiynab qo'yapti ko'pchilik. O'shanga bemorni o'zlariga berib ketaversa, ertasiga shaffoflik bilan hamma berganlarini ham qo'yib chiqamiz. Bugun 21-may, haftaning payshanba kuni. Ertaga 22-may juma kuniga soat 9:00 gacha 24 soatlik ehsonimiz yondi. Birinchi like bosamiz, videoni maksimal hammaga yuboramiz, chunki bunda ham ajr bor. 10 minut vaqtingizni ajrating, mana shu insonni yashab qolishida sababchi bo'ling. Alloh sizni dunyo va oxirat hojatlaridan behojat qilsin.